Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Resulullah. Savol: İslam dinida qaysi sport turlar halol, qaysi sport turlar harom? Men shunga hech batafsil javob topolmadim, debdilar. İslam dinida sport turi degan narsada har qanday sport turi asli halol. Faqat shartlar bilan. Bu shartlarki sport turi insonlarga zulmni o'z ichiga olmasligi kerak. Sport turi unda qimor aralashmasligi kerak. O'rtaga pul tikilish. Sport turi avratlar ochilishiga sababchi bo'lmasligi kerak. Shu qaydlar bilan qaydlangan holatda inson qolgan sport turlarini o'zi chiqarib olaveradi endi. Har biriga alohida bir hukm chiqarib berilishi shart emas. Masalan, hozir so'rayaptilar, boy biz pravil halolmi? Boks halolmi deyaptilar. Endi shuni yuqorida aytilgan shartlarga solib ko'ring. Bu boy bisuravil boks degan narsada aniqki bir tomonga zulm qilish bu. Balki ikkala tomonga ham bo'lishi mumkin gohida. Uning ustiga shariat qaytarilgan joylarga, urushdan qaytargan joylarga urush. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonni yuziga urushdan qaytarganlar. Musulmonni yuziga urushdan qaytarganlar. Demak, bu boksga qarasak, asosan insonni yuziga urish bilan shug'ullanish bo'ladi. Boy bisuravil deganda ham insonga zulm darajasida insonni savalash va g'oyasiz savalash. G'oyasiz. Kimdir aytishi mumkin-da, men musulmonlar bilan urushmayman, men kofirlar bilan urushaman deb. Lekin shariatda kofir bilan urushishda ham g'oyasi bor orqada. Chempionat emas u g'oya. Ya'lau kalimatilloh deyiladi. Allohning kalimasini oliy qilish g'oyasi. Endi siz qarang, bir kofir bilan ringga tushdingiz. Aytaylik, shuni urib yiqitdizam deylik. Shunda endi siz Allohning kalimasini oliy qildingizmi yoki o'zingizni shaningizni ko'tardingizmi? Yoki sizni shu chempionatga qadar olib kelgan davlat shanini ko'tardingizmi? Mana shundan bilib olavering. Hali bu chempionatga chiqishlik ekan. Haqiqiy jang jihat maydonida Alloh taolo nima degan? Qotil fi sabilillah, Alloh yo'lida urushing degan. Vatan yo'lida emas. El yurtning obro'si yo'lida emas. Shijoat yo'lida emas. Yoki o'zingizni nomingizni chiqarish yo'lida emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ham so'raldi-ku. Ar-rajul yuqatilu hamiyatan va ar-rajul yuqatilu shijoatan. والرجل يقاتل يرى مكانه أي ذلك في سبيل الله فقال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله سؤال ديكي رسول الله يا رسول الله برادن بار قزق قان لقدان ارشاد برادن بار وطن پر بار لقل ارشاد برادن بار انين بر مكانات كور قويلش لقل چون ارشاد انش برنچ لقل ديگن نام شون ارسا اچون ارشاد Kim Alloh yo'lda urushyapti deganda aytganlarki, kim Allohning kalimasini oliy qilish uchun urushsa, ana shu Alloh yo'lda urushayotgan bo'ladi deganlar. Nima degani Allohning kalimasini oliy qilish degani? Shu kofirni yiqitgandan keyin shu kofirni ustida Allohning hukmini qilaman degani. A siz u ringga chiqib kofirni yiqitdingiz, nima qilasiz? Ha, yiqitdim deb Allohu akbar deb qo'lingizni ko'tarasiz, hamma qarsak choradi, bo'ldi, chiqib ketasiz. Shariatda urushdan g'oya emas. Endi agar musulmon bilan musulmon urushadigan bo'lsa, endi bu aniq bir musulmon bilan musulmon o'rtasida bir-biriga zulm bo'ladi. Sababul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun. Rasululloh aytganlarki, musulmon bilan so'kishish fosiqlik, so'kishish. U bilan urushish esa kufr deganlar. Jangga aylanib ketsa, uning ustiga bu musulmon bilan musulmon o'rtasida gina qoldiradi. Jang tugadi, bular bir-biriga umrbod ginasi qolib ketadi. Shuning uchun bu urush boks bilan boy bisuravil bo'ladi. Bunaqa narsalar shariy urushlar emas. Chunki bunda insonga zulm bor. Shariat qaytargan suratda urushish bor. Yoki qimor bor. Ana bu endi ikkita insonni ikki tomondan turib olib, o'zini uni ta'minotchilari, o'zini moliyaviy yordamchilari bo'ladi. Ular o'rtaga pul qo'yadi, tikishadi. Qimor bu, qimorga aylanib ketadi. Shu o'yinni tashkil qilish uchun Shunaqang chempionatga chiqish uchun ular yo'q pul tikishadi. Bu qimorga aylanib ketadi. Endi masalan futbol o'ynashni nazarda tutsalar, agar avratlar ochilishligi sababi emas o'yin o'rsin.
erkak kishi ya'ni tizzasigacha yopilishi kerak. Bunda ham shart qo'yiladiki, shu qimorga aylanib ketmasligi. Agar siz futbol bo'lib chempionatlarga chiqsangiz, tabiiyki qimor aralashadi, pul tikishadi. Har bir futbolchiga pul tikishadi masalan. Endi bu ham nojoizga aylanadi. Asli biz shariatda sportdan g'oyani tushunib olaylik. Asli shariatda sportdan g'oya i'dod. Mana shuni bilib oling. Shunchaki siz bu kofirga kuch ko'rsatib qo'yishligingiz emas, yoki shunchaki odamlardan ustun bo'lishligingiz, yoki shunchaki o'zi sog'lom bo'lishligingiz emas, i'dod. I'dod degani va'iddu lahum mastata'tum min quvva. Alloh taolo aytgandek, kofirlarga qodir bo'lgan quvvatlaringni tayyorlab qo'yinglar degan. Har qanday sport turi ortida mana shu g'oya bo'lishi kerak. Endi ba'zilar chiqyapti, hozir shaxmat o'yinini ham sport deyapti. Qanaqa e'dod bu? Nimani tayyorlayapti kofirga? Yoki ba'zilar chiqmay futbol orqasidan kelayotgan chempionatda ham e'dod deyapti. Nimani tayyorlayapti bu? Shu yugurgani e'dodmi uni? Ha, uyda ham yugurib qo'yaversangiz, chempionatga chiqib yugurish kerakmi? Yoki ba'zilar kelib tennis o'ynashda ham hozir e'dod deydi. Nimasi e'dod uni? Shu bir to'pni urib qaytarib olganligi bu, go'yoki bir merganlikni o'rganish nima bu ya'ni? Hech qanaqa e'dodlik yo'q. Men bu o'yinlarni harom deyotganim yo'q. Faqat o'yiniz shar'iy g'oya bilan bo'lishi kerak deyapman. Shu sport shar'iy g'oya bilan bo'lishi kerak. Uni ortida e'dod yotish kerak. E'dod tayyorgarlik. Masalan, kurash uchun bu e'dod deyiladi. O'q otishni o'rganing bu e'dod deyiladi. Suzishni o'rganing bu e'dod deyiladi. Ot chopishni o'rganing yoki hozirgi zamonda ot o'rinda turadigan narsalarni o'rganing bu e'dod deyiladi. Masalan, ulovni o'rganing har qanaqa hozir zamonaviy ulovlarda, texnik qurollar bo'lsin, texnik ulovlar bo'lsin. Bu e'dod deyiladi. Shularda musobaqa qiling, kim o'zaro o'ynang masalan. E'dod deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam onamiz bilan chopish kim o'zaro o'ynaganlar. Bunda xulosa mana shu, yuqorida aytilgan shartlar bilan inson mana shu sport turlari qaysi joiz, qaysi nojoizligini o'zi chiqarib oladi. Endi bu sport turlarini hammasini cheklab, mana bundan buyog'i halol, mana bundan buyog'i harom deb bo'lmaydi. Siz hozir mana men hech to'liq javob topolmadim deyapsiz. To'liq javob topolmaganligingiz sababi, chunki buni cheki yo'q. Sport turini har kuni bir sport o'ylab chiqishyapti. Endi har biriga uni shariat hukm qilavermaydi. Umumiy hukmlar bor, o'shanga qarab insonlar o'zi tushunib olaveradi. Karate bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Endi ba'zi sport turlari bor, ochiq unda mushriklarda odati bo'lgan sport turlari bor. Masalan, ana bu yaponlardan kirgan, qayerdan kirgan, karatelardan yoga bor. Ochiq shunaqangi bir o'tirib, sig'inishga o'xshagan o'tirishlari, haqiqiy yoki bir quvvat olish uchun go'yoki bir harakatlari, ana bu narsalar mutlaqo endi nojoiz bo'ladi. Chunki bunda tashabbuh bil kuffar, kofirlarga o'zini o'xshatish jihati ham bo'ladi. Vallohu a'lam.